hw.com. Yana o'sha kuz fasli, yana ochiq bloknot. O'zimdan tarix qoldirmadim, qo'lyozmalarim их сколько нот. Chunki mani kupletlarim bir hikoya hissasi, lekin bari xalqqa kerak bir muhabbat qissasi. Axir muhabbatdan charchamadi Bobur, Navoiylar. Qani sevgi ma'budiga bormi yangi savolinglar? Yoqtirmadim man bahori, yoqtirmadim yoz va qori. Romantikadan ozoda taskin berar kuz viqori. Qani kimga yoqmas ekan o'sha yomg'ir ovozlari? Даже o'shanda ham eslab eski sevgi parvozlarim. Bu muhabbat dorbozlari, sevgi akrobatikasi. Bo'ldi, o'zingni qo'lga ol, jonga tegdi romantikasi. Taktikasi sanga tanish emasmi, qizlarni ayt. Kimlarda turbinlarni deb doim taqdir bilan fight. I kiss you, I miss you, romantika lovely. Aman divanda TV kola yoniq tur Discovery. Axir hayotga chidashga bittaman masku majbur. Axir san'at tasarruf o'limdan keyin kun mashhur. Doim nimadan maqtanamiz biz? Dunyoni titratgan, titratganlar titratgani biz yozamiz тетрадь ga. Bilmadim nega tuyg'ularim yashiringan tan ostiga. Hech qachon tushunmaganman istiqlolli ma'nosiga. Qalb haqida gapirganmiz, doktorlar, javob beringlar. Qalb insonni qaysi a'zosida, a? Top beringlar. Сходу operatsiya, сходу olib tashlash kerak. Bu beshafqat hayotimda beshafqat yashashim kerak. Balki taqdirga bitgani yolg'iz darbadarlikda, balki tug'ilganmiz begona yarim sharlikda. Oldin nima bizmidik mustaqillik borliklari? Endi nimaga aylandik kollej yodgorliklari? A, mayli, hech bo'lmasa yashagandik tinch. Diplomdan tashqari bilim hisobga o'tmadi hech. Oh, mayli, mani dangasalar qatoriga yoz. Yugurishdan ko'ra miya ishlatishga bu qiyos. Manga salbiy rol berardi Anderson hikoyasi. Mevasiz daraxtni hech bo'lmasa borku soyasi. Bir joyda o'sgan daraxt ikkinchi joyga ko'chmaydi. Mandan mikrofonni olib qo'y, lekin ovozim o'chmaydi. Balki bir kun sinishim mani ko'nglimni to'kmaydi. Chunki bilaman, faqatgina axlat suvda cho'kmaydi. Derazam orti hayotda almashib daraxt libosi. Но hamon sevgi dardida kuylab estrada nidosi. Eh, dard ko'rmaganlar yana kuylab dard haqida. Faqat sevgidan yeganlar bosdi o'zbek san'atida. Go'zallik ortidan quvish hikmat bor ahmoqlik. Yeb qo'yib azob chekish bu undan ham ahmoqlik. Yana xalqqa jar solish mansabparast ahmoqlik. Bahonalar. Man hech kimni sevmaganman, shunchaki mani yo'nalishim shunaqa, mani ustimdan kulish shart emas. Sabr qil, kezib chiqamiz Parij, Las Vegasini. Nega so'rab qo'yishmaydi so'nggi xatim egasini? Bu sizlarni talabinglar, goh bilmayman, goh bilaman. 22:55, haliyam skrinshot qilaman. Tushunarsiz obrazim, goh zamonlar oshacha kuy, gohi hayotdan charchagan iste'dodli Ratatuy. Hayol boshqa tomonni, nazarim Disneydan o'zmadim. Charchaganda chalg'itadi PvP yolan o'zmani. Asta to'kiladi barg daraxtini tark etib. Qisqa parvozdadir hali yerga borguncha yetib. Havo oqimida balki muallaqlik osonda, lekin qayta barg bo'lgani imkon yo'q bu xazonda. Kimga qatorlarim murakkab, kimga ahmoqona. Tushunmaganini tan olishdan ko'ra bahona. It hurar, karvon o'tar, boshqacha javob kutma. Yana qish yaqinni, vaqti yaqinligini unutma. Beparvo yashadim atrofi olam g'iybatiga. Hatto bir gapi yetmadi g'ururim qiymatiga. Holatim tushunmaganlar menga bir tiynatiga. Uchramasin man uchragan taqdir musibatiga. Balki o'tkazdim yillarni san'atimga mehr qo'yib. Shuncha yil ichida boshqasi ketardi behad to'yib. San'at ko'chasida bo'lmadim san'atni zo'rlagan. Biror marta PPS mani нормально qo'yib yubormagan. Xo'p, so'radinglar nega hali klip olmaganim. Yaxshiroq klip olish uchungina klip olmaganim. Manga kerak emas soni, manga kerak sifati. Hech bo'lmaganda g'oyayu ideyani sifati. Ko'p marta aytganman, hammanglar ijod qilinglar sof. Mualliflik huquqiga bir bor qilinglar insof. G'oya o'g'rilari soni vaqt o'tgani sayin off. Xonama-xona loyiham endi Zo'r TVda time off. Mayli, orzu bo'lib qolsin, как сюрприз Kinderland. Biz TVga chiqolmaymiz, bizni TV internet. Balki TV aktyorlari bizdan ko'ra mohirroq. Qancha mohir bo'lmasin, но bizda ijod og'irroq. Balki o'tkazib yubormasam bekorga bu kuzini. Balki duelga chaqirsam shu rap yulduzini. Balki urgan bo'larmidim o'q bilan qanotiga. Balki o'zgarish qilardim duel qasamyotiga. Biz kimmiz? Sertifikat yo diplom yo'q shoirlar, yo shunchaki yashay olmagan nolishga moyillar. Diplom bo'lsa bo'ldimi, всё, ishimizga qoyillar. Mayli, biz davom etamiz, o'tmoqda hamon yillar. Hali chiqar klipim, tayyorgarligim qattiq. Qani keyin boshqa kliplardan izlab ko'r mantiq. Kerak emas aktyoru grimyor yoki kaskadyor. Chin hayotni qatdan ham bilsin aktyor. Uyg'on, подъём. Axir allaqachon o'tib ketdi uyg'onish davri. Betxoven, Motsart baxt to'ldirishdi o'z qabrin. Ay, musical Pergunt yo Notre-Dame. San'atim ustasi bo'lish uchun qancha o'tirdim. Kiymadim smoking, litsenziya olmadim sahnaga. Даже Ibn Sino o'z kitobin yashirincha saqlagan. Mani ku qo'lyozmalarim bolalikda yaxlagan. Но man uchun o'sha paytda ulardan nur chaqnagan. Bizga o'yin bo'lganida oq qog'ozli корабль i, bizga yo'ldosh bo'lganida tosh Nokialar davri. Qancha orzular u qanchadan qancha buzildi ah. Endi umid yo'q chiroyli bo'lishiga husni xat. O'tdi paytlar, qachonki derazam bo'lgan hamroh. Endi bo'lsa borgan sari klassikaga vaqt. Mahkamroq olis bo'lib ko'ringan 30 yosh endi yaqinroq. Xudo berib, Xudo oldi, o'zimiz qoldik biroq. Mayli, bu kupletlarga haqorat aytilmasin, endi уже foydasi yo'q, tarix qaytarilmasin. Axir olis 30 yosh bugun ancha yaqinroq. Bugungi xulosamizda kelajak muhimroq. Qilishim mumkin tanqid yana ancha davomli. Masxaraboz niqobida ayta olaman gap qonli. Balki mantig'i o'zimga tushunarli asosi. Abstraksiya, sarkazm, falsafa hokazosi. Yo'qotdim texnikami, virtuoz barmoqlarim. O'shanda ham o'zimni yo'lini topib boqladim. Mayli, hozircha repimga berib воля, erishganim bo'ldi. Haqiqiy melanxoliya. Haqiqiy melanxoliya. Melanxoliya. 3wminor.com. Vay. Allo. Запись qilyapman, keyin gaplashamiz. Check, check. Balki manda yuqori emas финансовый депозит, но balki mani xarakterimda emas o'sha Despacito. Melodiyaga ishlashimda kerak emasdir mediator. O'ylashadi buni ishongani Wikipediadir. O'zim improvizatsiyadaman, но buni xushlamayman. Tezda ushlash mumkin bo'lgan qofiyani ushlamayman. Borgan sari 60 tortib havas qilaman viniga. Даже UC brauzerdan qaytdim Opera Miniga. Sportga ko'ngil qo'ymadim, yoqmas спортивный зал. Undan ko'ra Counter Strike, Dust 2 короткий дал. Chunki azalda san'atni